Assalomu alaykum. Butun hafta davomidagi eng so'nggi hamda qiziqarli yangiliklar bilan e'tiboringizda NTV News informatsion dasturi. Doimgidek ekran qarshisida Dilafruz Akramova qisqa muddatlarda e'tiboringiz markazida. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, bugungi ko'rsatuvimizni boshladik. Demak, bugun bizda Kembrijda o'zbek mutaxassislari dars berishni boshlashadi. Chiroyli avtoraqamlardan byudjetga qancha pul tushdi? Matematik 3-chi jahon urushi taxminan qachon boshlanishini hisoblab chiqdi. Instagramda video qo'ng'iroq imkoniyati paydo bo'ldi. Buyuk Britaniyada bo'lib turgan O'zbekistonning bir guruh islomshunos, sharqshunos olimlari Kembrij universitetiga tashrif buyurib, nufuzli oliy ta'lim dargohining professorlari islomshunos hamda sharqshunos olimlari bilan uchrashuvlarda qatnashgan edi. Kembrij universitetining Markaziy Osiyo forumi direktori bilan O'zbekistonda yangi tashkil etilgan Islom sivilizatsiyasi markazi, Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tadqiq etish markazi hamda Toshkent Islom universitetining islomshunoslik ilmiy tadqiqot markazi o'rtasida hamkorlik bo'yicha kelishuvga erishildi. O'zbekistonlik tadqiqotchilarning ilmiy maqolalari Kembrij universitetining nufuzli nashrlarida chop etila boshlaydi. Tomonlar shuningdek Xorazmiy hamda Ibn Sino nomidagi stipendiyalarni ta'sis etish haqida ham kelisha bo'lishdi. Britaniyadagi qadimiy binolar, Oxford, Kembrij universitetlari kollejlari, Buxoro va Samarqand madrasalarining me'moriy uslubi asosida bunyod etilgan. Bu ikki mamlakat o'rtasidagi do'stona munosabatlar tarixi uzoq o'tmishga borib taqalishining yaqqol isbotidir. Joriy yilning 12-fevraldan e'tiboran Kembrij universitetida o'zbek tili darslari tashkil etilgan. Erishilgan kelishuvlarga muvofiq, yangi o'quv yilidan boshlab O'zbekistondan kelgan mutaxassislar Kembrij universitetida o'zbek tilidan dars bera boshlashadi. Agarda esingizda bo'lsa, oldingi ko'rsatuvlarimizda 2017-yilning sentyabr oyidan boshlab sotuvga qo'yilgan chiroyli avtoraqamlar haqida xabar bergan edik. Chiroyli davlat raqamlaridan 2017-yilning so'ngiga qadar davlat byudjetiga 31 milliard so'mdan ortiq mablag' tushgan. Qayd etilishicha, xalqaro press-klub sessiyasida yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasining vakili bu haqda ma'lum qilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 31-avgustidagi 683-sonli qarorini bajarish maqsadida jismoniy va yuridik shaxslarga avtomototransport vositalari uchun ro'yxatdan o'tkazish, davlat raqami belgilarini oshirilgan to'lov stavkalarida sotish bo'yicha yangi savdo platformasini ishga tushirildi. Avtoraqamlarni sotish bo'yicha onlayn auksion birjaning yangi avtoraqam.uzex.uz veb-saytida amalga oshirila boshladi. Amerikalik matematik 1823-yildan 2003-yilga qadar bo'lgan davrlarda davlatlararo to'qnashuvlarni tahlil qilib, keyingi jahon urushi qachon bo'lishi mumkinligini hisoblab chiqdi. Bu haqda Science Advances jurnali xabar bermoqda. Colorado universitetidan bo'lgan Aaron Clausetning fikricha, tinch vaqt va urushlar davri o'zaro bir-biri bilan almashadi. Shu tariqa urushlar tarixiy modeli shuni aks ettiradiki, uzoq muddatli tinchlik ancha nozik bo'lishi mumkin. Bu davlatlararo urushlar ehtimolini kamaytiruvchi mexanizmlarni aniqlash bo'yicha holatlarga qaramay yuz bermoqda. Modellar ko'rsatishicha, jahonning urushdan keyingi xaritasi statistik ahamiyatga molik tendensiyaga aylanishi uchun kamida yana 100-140 yil turishi kerak, deya tushuntiradi Clauset. Uning so'zlariga ko'ra, navbatdagi yirik qurolli to'qnashuvlar 2150-yilgacha yuz berishi mumkin. Instagram ijtimoiy tarmog'ida ovozli qo'ng'iroq hamda video qo'ng'iroq qilish funksiyalari paydo bo'ldi. Foydalanuvchilar Instagramning Android versiyasida qo'ng'iroq va video qo'ng'iroq fayllari ikonkalarini aniqlashgan. Video qo'ng'iroq ikonkasi paydo bo'lgani haqida yanvarda ma'lum qilingandi. Biroq ko'rinishicha, o'sha vaqtda ushbu funksiya ichki sinovdan o'tayotgan bo'lgan. Endi bu belgilar umum foydalanish fayllarida paydo bo'lgan, shunday ekan yaqinda paydo bo'lgan yangi fayllar haqida rasman e'lon qilinadi. Biroq Instagramda yangi funksiyalar paydo bo'lgani tasdiqlanmagan, biz bunga izoh bera olmaymiz, deb aytgan kompaniya vakili. Butun hafta davomidagi eng so'nggi hamda qiziqarli yangiliklar bilan e'tiboringizda NTV News informatsion dasturi bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi haftaga qadar uchrashguncha salomat bo'ling.